Yana bitta navbatdagi 12 avtomizga заводской qilib установка qilib berdik. Установка miz yo'q bo'lmasa, bitta layk bosib qo'yasiz. Форсунка lar joylashtirilganimizga alohida ahamiyat berib qo'yasizlar. Qaranglar, заводской qilganmiz. Ya'ni bu joyi ko'pchilik mana bunday qilib, bu yoqqa qotirib qo'yadi, vibratsiya berib o'ynab qoladi. Endi buni ish sifatiga bitta ahamiyat berib, shu darajada аккуратный qilganmiz. Har bir mayda detaligacha mehr berib, suvlarni ham специальный pechkadan sirkulyatsiyasini olib, reduktorda qancha suv yaxshi sirkulyatsiya bo'lsa, shunaqa yurishi zo'r bo'ladi. Xo'p, запчасть larimizga keladigan bo'lsak, Avanza 32 4, итальянский форсунка va итальянский original Nordic reduktor. Biz haqiqatda aytamiz, har bir запчасть ni kelgan vaqtingizda qo'lingizga ushlab ko'rsatamiz. Ya'ni qaysi запчасть qayerdan kelganini, qayerdan chiqqanini ochiq oydin aytamiz. Ya'ni Xitoy bo'lsa Xitoy deymiz, Italiya bo'lsa Italiya deymiz, Turkiya bo'lsa Turkiya deymiz. 24 ga 7 kafolati bilan ishlarni yetkazib beramiz. Bu tomonda ham yana bitta 12 avtomobili, xudo xohlasa, kelinglar, kafolati bilan ishlaringni oldi запчасть ga 1 yil, ballon 10 yil, 24 ga 7 Sirdaryo Metangiz. Obuna bo'lishni unutmang.